Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Yer yuzidagi eng sovuq maskan. Inson juda tirishqoq va mehnatkash mavjudot. Bu ayniqsa Rossiyaning kichik Oymakon qishlog'ida yaqqol ko'zga tashlanadi. Zero bu maskan insoniyat muntazam yashaydigan eng sovuq joy hisoblanadi. Bu yerda qish mavsumida o'rtacha harorat 50 daraja sovuq atrofida, rekord esa 1924-yilda qayd etilgan. O'shanda Fahrenheit bo'yicha 71.2 daraja sovuq harorat kuzatilgan. Sarguzashtlar ishqibozi va suratkash Amos Chaypul Oymakon va uning yaqinidagi Yakutsk shahrida bo'lib, bu yerdagi odamlar va tabiatning suratlarini muhrlab qaytdi. Quyida ushbu foto jamlanmani taqdim etamiz. Uning sayohati Saxa Respublikasi poytaxti bo'lmish Yakutsk shahridan boshlandi. U dunyodagi eng sovuq poytaxt hisoblanadi. Shaharda 300 mingga yaqin kishi istiqomat qiladi. Qish mavsumida bu yerdagi o'rtacha harorat 4.4 daraja sovuqni tashkil qiladi. Chaplinning hikoya qilishicha, harorat sovuq bo'lishiga qaramay, shahar aholisi u bilan juda do'stona munosabatda bo'lgan. Bu yerliklar hayotning quvonchli damlarini qadrlashadi va juda yaxshi kiyinishadi, deydi Chapl. Ular favqulodda sovuq haroratga qanday chidashadi? Chaplinning so'zlariga ko'ra, bunda ularga asosan spirtli ichimliklar yordam berar ekan. Chapl dastlab Yakutskdagi kichik mehmonxonada to'xtadi, biroq keyin mahalliy aholi bilan do'stlashib olib, ularning uyida qoldi. Men minnatdorchilik ramzi sifatida taom tayyorlashga harakat qildim, ammo Sharqiy Sibir likopchasini to'ldirishning uddasidan chiqa olmadim. Uning aytishicha, Yakutsk o'zining olmoslari tufayli mustahkam iqtisodiy asosga ega. Chaplinning so'zlariga ko'ra, bu yerda sovuq urush asoratlari mamlakatning boshqa yerlariga nisbatan kamroq seziladi. Etnik yakutlar esa ruslarga qaraganda ochiq ko'ngilliroq. Yakutsk sayyoradagi eng sovuq qishloq hisoblangan Oymakonga olib boruvchi yo'l punkti. U yerga yetib olish uchun 2 kun kerak bo'ladi. Yarim yo'l bosib o'tilgandan so'ng keyingi mashinani kutishga 2 kun ketdi. Bunday haroratda mashinani o'chirmagan ma'qul. Shuning uchun quvvatlash shoxobchalari bu yerda 24 soat davomida ishlaydi. U yo'lda 2 kunga Kuba kafesida bo'mbo'sh yo'l bo'yidagi kichik tamaddixona qolib ketdi. Keyingi avtomobilni kutgan Yangi Zelandiyalik suratkash issiq choy va kiyik go'shtidan tayyorlangan sho'rva bilan siylandi. Chapl shunday dedi: "Oxir-oqibat meni manzilga yetkazib qo'ygan yigitlarning muomalasini tushunmay qoldim. Bu mehmon do'stlikmi yoki tahdid? Yo'ldan ularning uyiga kirdik va meni makaronlar hamda muzlatilgan ot qoni bilan boqishdi." Qishloqqa kiraverishda 1924-yilga rekord sharafiga barpo etilgan Sovet yodgorligi mavjud. O'sha yili havo harorati 71.2 daraja sovuqni qayd etgan. Unda shunday yozuv bor: "Oymakon sovuq qutb." Bugungi kunda shahardagi o'rtacha harorat 50 daraja sovuqni tashkil qiladi. Shunisi qiziqki, Oymakon so'zi Evin kichasiga muzlamagan suv ma'nosini anglatadi. Ma'lumotlarga ko'ra, u qishloq termal manbalar sharafiga shunday nom olgan. Bu yerda chapu qiyinchiliklarga duch keldi. Sovuq oyoqlarimni qanday qaqshatgani haligacha esimda. Ba'zan tufuk ham igna kabi muzlab qolib, labga sanchilar ekan. Uning so'zlariga ko'ra, kun bo'yi bunday sharoitda yurish juda og'ir. Suratga olish ham qiyin kechdi. Bunday ayozda og'izdan chiqayotgan tutun ham tamaki tutuni kabi qalin bo'lib, suratga olayotgan vaqtda nafasni ushlab turishga to'g'ri keldi. Bundan tashqari, obyektiv sozlamalarda ham muammolar yuzaga keldi. Qishloqda doimiy ayoz bo'lgani uchun bu yerda quvur o'rnatib bo'lmaydi. Hojatxonaga ham tashqariga chiqiladi. Bunday sovuq haroratda esa juda qiyin. Yaxlagan yerlar tufayli vafot etganlarni dafn qilish ham qiyin. Dastlab uzoq vaqt gulxon yoqib, yerni isitishga to'g'ri keladi. Chaplinning so'zlariga ko'ra, u qishloq aholisi yangi mehmonni ko'rib xursand bo'ladi deb kutgan, biroq hech kimning u bilan ishi bo'lmagan. Odamlar yo uylar orasida yuzlarini qo'lqop bilan bekitib yugurib harakatlanishar yoki sarxush bo'lib muammo izlashardi. Yer xo'jaligini yuritish uchun bu yerning tuprog'i haddan tashqari sovuq. Oymakon aholisi yo chorvachilik yo shahar xo'jaligida ishlaydi. Ushbu suratda mahalliy qozonxona tasvirlangan. Hayot tarzi o'ziga xos menyuni shakllantiradi. Ko'pincha muzlatilgan xom baliq, losos yoki oq baliq, ba'zan esa otning jigarini tanovul qilishadi. Ratsion asosi go'shtli sho'rvadan iborat. Shahar aholisi o'z tarixini yaxshi biladi va bu joylarga kuchli bog'lanib qolgan. Chaplinning ularga ko'ra, bu yerda hayot oddiy, lekin odamlar doimo termometrni kuzatishadi. Qachondir yoz keladi va ob-havo yaxshilanadi. Yozda bu yerda 35 darajagacha issiq bo'ladi, lekin mavsum juda qisqa o'tadi. Qish esa go'yo mangu davom etadigandek. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.